Assalomu alaykum. O'zbek oilasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qatiq uyutmoqchiman. Qatiq uyutish videosini qilmoqchiman, to'g'rirog'i. Qatiq uyutish videosini nimaga kerak deb o'yladim. Chunki boshqa tillarda, ya'ni turk tili, rus tilida, boshqa tillarda juda ham ko'p ko'rdim YouTube'dan. Ammo o'zbek tilida qatiq uyutish videolari yo'q ekan. Shuning uchun men ham bu videoda qilishga qaror berdim. Menda hozir qo'limda shu qatiq uyutadigan mashina bor. Bu mashina bo'lmaganlar biz nima qilamiz deyishi mumkin, to'g'ri. Bitta yaxshi nima desam bo'ladi, imkoniyat bu. Uyimizda somsalarimizni, pishiriqlarimizni, nonlarimizni tayyorladigimiz duxovkalarimiz bor. Duxovkalarda ham tayyorlasanglar bo'ladi qatiqda. Albatta, onajonlarimiz, buvijonlarimiz o'rab qorong'i joyga, issiqroq joyga olib kirib qo'ygan qatiqlarni singari juda ham chiroyli qatiq uyiydi. Bu mashinada men ikki xil qatiq uyutmoqchiman. Bu shokoladli qatiq bo'ladi. Bu da oddiy qatiq. Bunda ozgina o'zinglar xohlagan, o'zinglar yaxshi ko'rgan shokoladlar, ya'ni plitichni shokoladlar bo'lishi mumkin. Shularni maydalab turib, issiq sutni quydim, uyutdim, ya'ni eritdim. Bunda oddiy sut bor. Oqligimiz bor bu yerda. 2 qoshiq qatiqqa ozgina sut qo'shib aralashtirdim. Oqlodi qo'shamiz. Oqligini qo'ydim, qopoqlarini yopdim. Mashinani qopog'ini ham bekitamiz. Mashinani ochamiz. Bu mashinada 6 soatdan 12 soatga davr vaqt qo'yishlar mumkin. Men 10 soat qo'yaman. Okey. Okey tugmasiga bosdim. Inshaalloh 10 soatdan keyin qatig'imiz juda ham chiroyli uyuydi. Albatta uyigandan keyin men sizlarga videosini ko'rsataman. Xudo xolasa videosini qilaman. Duxovkada dedim, buni qanday qilasizlar? Sut qaynatgani qo'yib qo'ygan vaqtinglarda duxovkani ham 50 gradusga ochasizlar. Ya'ni 50 gradusga yoqib qo'yasizlar, tepasini ham pastini ham qizib turadi. Sut qaynagandan keyin sovutib, oqliqlarini qo'yib, qatiq uyutishga tayyor bo'lganda duxovkani o'chirasizlar. Qatiqni qo'yadigan idishlarga quyib, oqligini qo'yib, qopoqlarini bekitib, duxovkani ichiga qo'yasizlar va 10 soat yoki tezroq bo'lishini xohlasanglar, duxovkani qopog'ini umuman ochmasdan 7 soatdan keyin ochib, xalodilnikka qo'yasizlar, qatiq o'ziga keladi sovigandan keyin. Xuddi qatiq uyutadigan mashinada uyutilgan qatiqni singari juda ham yaxshi bo'ladi u ham. Juda ham chiroyli bo'ladi. Inshaalloh, men yopgan bu qatig'im yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Ertalab Xudo xohlasa uyigan qatiqni sizlarga video qilib ko'rsataman. Xayrli oqshomlar.